Mana, aziz vatandoshlar, 21 ming dollarga yaqin pul yig'yapmiz. Bizni bir pensioner hoji onamiz bor edi, Alloh rozi bo'lsin. Juda yaxshi inson. Har hafta mana 3-4 oydan beri 500 dollardan ajratib keladi. 1, 2, 3, 4, 500. Tadbirkor akamiz bor. Mana 8 million har hafta ajratyapti. Alloh kasbi koriga baraka bersin. Keyin algoritmda bir akamiz 200 dollardan har hafta u ham zakot ajratadi, mana 200 dollar. Toshkent Citydan bir akamiz bor, har hafta 100 dollar ajratadi. Bizim Mohira degan singlimiz hammasini yig'ib yuradi. Yashasin. Ha, yana bir akamiz 100 dollar ajratibdi. Malika degan opamiz bor ekan, Malika opamiz yana 100 dollar. И doirachi bir akamiz bor. U ham 100 dollar ajratgan mana. 1100 dollar bo'lyapti. Mana bu bilan bu yoq bu yog'i 2000 dollarda. Endi o'zingizga ham tashlab ketishibdi mana. Bir 350 dollar berib ketishibdi. Bu bir kishi berdimi? Ha. Ha, 350 dollar. И undan tashqari kim dedingiz mana buni? Yangi zamon uloqchilari. Yangi zamon uloqchilari. 4 million 900 ming. Ha, 4 million 900 ming pul berib ketishibdi mana. Ha. Alloh rozi bo'lsin shu yangi zamon uloqchilaridan ham. 20 million, 40 million, 60 million, 80 million, mana 100 million, bu 120 million. Mana bu 140 million, 160 million, 180 million, mana bu 200 million, mana bu 220 million. 220 millionga 230 million. Mana jami mana bu qog'oz yozib qo'ygan. Biz kartalarimizga 236 million 500 ming pul yig'ibmiz. Bu degani 18 ming, salkam 19 ming dollar. Ha, mana yoqdagilar bilan 20 ming, 20 ming 500 dollar pul yig'ibmiz sizga. Alloh rozi bo'lsin. И bizni homiyimiz bor. Har hafta andijonlik sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Ko'rganmisiz, bir yeb bularni duo qilasiz. Har hafta ehson qiladi. O'shaning uchun kasbkorga Alloh baraka bergan. Bu sizga. Topgan Alloh baraka bersin. И Buxorodan ular o'zlari Amerikada yurar ekan, mana bu sovg'ani sizga berib yuborishdi. Buxorolik Anvar aka bilan Zuhra opa bu sovg'ani sizga berib yubordi. Mana, aziz vatandoshlar, 21 ming dollarga yaqin pul yig'yapmiz, lekin bizga hozir 27 ming dollar pul kerak, 6-7 ming yetmay qolyapti. Opani o'zini nomiga ochilgan Humo karta bor ekan, Xalq banki, Nargiza Rasulova. Ekranda ham ko'rsatib qo'yamiz. Bitta поддержка qolasizlar, ertaga istoriyada qo'yib yuboramiz. Bu narsa bo'ladi deb o'yladingizmi, yo'qmi? Yo'q, kutmadim. O'zi oz bo'lib turibman. Esog'iga buyurtma xalqimni. Topgan tutganiga Alloh baraka Amin. bersin. Sizlarni ham umrlaringiz uzoq Amin. bo'lsin. Ilohim ilohim. O'sha yerda sog'ayib ketib, shu Amin. bolalarimga bosh bo'lib yurishlar nasib qilsin. Lekin niyatlarimiz Amin. niyatlari amalga oshsin. Menga birda bergan Allohim mingda bersin. Amin. Ehsonchilar qatorida yurishni nasib qilsin Allohim. Sizlarga ham rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Allohu akbar. Sinov kelsa naridan, yolg'izlikning qa'ridan, sabr ila baridan o'tkazganingga shukur. Omadim ketsa har gal, tiz cho'kmadim hech mahal. Orzularim tuz tugal bitkazganing.